Kompyuter olayotganda ushbu 3 xatoni qilmang, aks holda pulingizni ko'kka sovurgan bo'lasiz. Birinchi xato faqatgina narxiga e'tibor berishlik. Bu esa kompyuterni sekin ishlashi, tez qizishi hamda kerakli dasturlarni ocha olmay qolishiga olib kelishi mumkin. Ikkinchi xato o'z ehtiyojini bilmaslik. Ofisning kompyuter bilan ham ishi bitadigan inson igrovoy notebookni sotib oladi hamda ortiqcha to'lov to'laydi, elektr energiyasi uchun ko'proq sarf qiladi hamda og'ir kompyuterni ko'tarib yurishga majbur bo'ladi. Uchinchi xato xizmat ko'rsatish va kafolatga e'tibor bermaslik. Har qanday do'kondan, notanish insondan xarid qilganingizda kelib chiqishi mumkin bo'lgan muammolarni o'z bo'yningizga olgan bo'lasiz. Bu esa keyinchalik sizga ancha pand berishi mumkin. Shuning uchun kompyuterni uzoq yillik tajribaga ega mutaxassis va ishonchli do'kondan xarid qilishni tavsiya beramiz. Bunda sizga Hilal Tech yaqindan yordam beradi. O'zingizga kerakli bo'lgan barcha kompyuterlarni mos ravishda, hamyonbop narxda, sifatli va kafolatli tarzda taqdim etadi. Barchangizni do'konlarimizda kutib qolamiz.